10, 15, 20, 25 metrgacha без ustun holatida konteyner profillaridan tom навес larda yasab o'rnatib beramiz. Xizmatlarimiz butun respublika bo'ylab, barcha konteyner mahsulotlari o'zimizdan. Pastki nomerlarga bemalol telefon qilishlaringni so'rab qolamiz. Assalomu alaykum, yurtdoshlar, qadrdonlar, O'zbekiston xalqi. Hammalaring yaxshimisizlar? Tom, навес, qo'yxona, molxona, склад lar, katta-katta здания larni tomlari konteyner profillaridan yasab o'rnatib beramiz. Joyingizga boramiz, o'lchaymiz, o'zimizni joylarda, o'zimizni sexda tayyor holatda mana yasab olib borib o'rnatib beramiz. Konteyner profillaridan. Narxini boshida aytib o'tib ketaman. Narxi bir kvadrati 150 ming so'mdan boshlanadi. Holatiga qarab 400 ming so'mgacha kvadratini yasab o'rnatib beramiz. Akalar, ukalar, O'zbekiston xalqi. Hozirgi qilinayotgan tom 9 metrlik, 9 metrga 5 ustun konteyner profilidan yasalyapti. Juda ham baquvvat holatda ko'rib turibsizlar. Tepa past коробка holatda, ichlari mana zigzaklari yakka holatda. Konteyner profillari haqida ma'lumot berib o'tib ketaman. Konteyner profillari juda ham baquvvat bo'ladi. Profil 260 holatida bo'ladi. Buni profil qilib bir-biriga kiydirib сварка qilinadi. Сварка qilingandan keyin shu holatda chiqaveradi, qadrdonlar. Tom, навес, katta-katta imoratlar, склад lar qurdirmoqchimisiz? 20 metrgacha 5 ustun konteyner profillaridan juda ham arzon, juda ham baquvvat holatda yasab o'rnatib beramiz. Ko'rib turganlaringdek, ikki skatli tom kottejlarni o'rtasiga qilingan. Давай. Bo'lib, Shunday holatiga borib o'rnatiladi. Orqa oldini usta akalarimiz chiroyli holatlarda сварка larni qilishyapti. Hozir o'ntarishda bir tomonini qilishdi, ikkinchi tomonini сварка sini birma-bir qilib chiqishadi. Akalar, ukalar, xizmatlarimiz butun O'zbekiston bo'ylab, butun respublikani 12 ta viloyatiga доставка si ichida bo'ladi. Pastdagi nomerlarga bemalol telefon qilaverasizlar. Akalarimiz o'z ishini ustalari, 15-20 yil shu konteyner bo'yicha ustachilik qilib kelishadi. Mutaxassis. Tom ikki skatli tom bo'lyapti. Nihoyatda baquvvat, o'ta go'zal. Bemalol loy bosaverasiz. Kottejlarni tomlari, kottejni darvozaxonasi juda chiroyli holatda без ustun bo'lib shu konteyner profillardan yasab o'rnatib beryapmiz. Juda ham katta joy bo'lyapti. Kottejda yashaydigan aka ukalarimiz ham bemalol pastki nomerlarga telefon qilaverasizlar. Kottejlarni darvozaxonasini ham juda ham mustahkam, juda ham arzon qilib yopib o'rnatib beramiz. Konteynerni tushunmagan yurtdoshlarimizga tushuntirib o'taman. 260 bo'ladi konteyner profili. Yakka holatda stanok lardan chiqadi. Стена lari ham baquvvat. Bu shu holatga keladi profil bo'lib, mana сварка qilib, ustakalarimiz сварка larni urib chiqadi. Profil holatga keladi. Juda ham стена siga e'tibor beringlar, стена si baquvvat, bozor temirlaridan anchalar стена si baquvvat bo'ladi. Ishingizni o'lchaganimizdan keyin, akalar, ustalarni baqqani sharoitingiz yo'q, ustalarga yotoqqa sharoitingiz yo'q. Biz borib o'lchab kelgandan keyin o'zimizni sexlarda shunaqa qilib shu holatda tayyorlab, mashinalarda yuklab olib borib o'rnatib beramiz. Ko'rib turganlaringdek, ikki skatli tom tayyor bo'ldi mana. Bitta bitta olib chiqib, shu joyga terilib, shu joydan mashinaga yuklanib chiqib ketadi. Ikki skatli tom 9 metr bo'lgan firmamiz, без ustun, o'rtasida umuman ustun, o'rtasiga ustun qo'yilmaydi. Bemalol loy bosaveradi. Tom навес lardan tashqari, qadrdonlar, теплица dehqon akalarimizga ham videolar tarqatib qo'yasizlar. Issiqxonalar quramiz. Bundan tashqari konteyner profillaridan issiqxonalarni narxi 6,5 milliondan boshlanadi. 1 sotigini 6,5 milliondan issiqxonalarni qurib o'rnatib beramiz. Akalar, ukalar, har bir qilingan ishga javob beriladi. Xizmatlarimiz butun respublika bo'ylab, pastdagi nomerlarga bemalol telefon qilishlaring mumkin. Issiqxona, tom, навес, склад lar konteyner profillaridan respublikani 12 ta viloyatiga yasab o'rnatib beramiz. Salomat bo'linglar.